Gey, gün otma gey, gözlerini kormasan. Şamda kuyaş ham batma gey, gözlerini kormasan. Yüreğim sen dip sözler, ve doyum sen dip bozlar. Menge ne gerek gözler, gözlerini ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Bugun va nihoyat kitobimni yozib tugatdim. Eshitganlarimni emas, ko'rganlarimni yozdim. Balki ibrat bo'lar dedim. Jurnalist bo'lganligim uchun yozmaslikka o'zimda kuch topa olmadim. Chunki bu voqealar uyimdan boshlandi. Kitob umr deb atalmış maktabning og'ir imtihonlaridan ezilgan ozurda dillar haqida. Hayot atalmış maktabning ostonasida turgan murg'ak, tajribasiz yoshlar haqida. Yoshlar har qanday holatda ham ezgulik yo'lida bel bog'lasalarki, muvaffaqiyat kaliti yaxshilikda, sadoqatda va yana sadoqatda. Bu kitobdan yuqorida turgan yana bir kitob borki, uning nomi Taqdir kitobidir. Ana shu kitob muallifi asarimni yanada ishonchli chiqishi uchunmikan mazkur voqealarni mening xonadonimdan boshlashni iroda etmish. Azizlarim, kitobimni ko'z yoshlarim bilan yozdim. Bir soatda kelib olib ketaman. Voy, ovora bo'lmang, o'zim yetib olaman. Ey, tekin taksi turganda avtobusga osilib ketasanmi? Eshitdingmi, tekin taksi dedi. Soat 4 bo'ldi. 5 da kelib olib ketaman. Xo'p. Bo'pti. Xayr. Bo'pti, bog'chaga xayr. Ketdik. Laylo. Laylo dedim senga. Yana gapimga kirmayapsanmi? Nima dedim senga? Qani? Qachongacha bitta shulani ichish mumkin? Ertalabdan kechgacha bitta shulani ichasan. O'tirmam yoqqa. Assalomu alaykum, Nargiza opa. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Keling. Zebo, Shahlo. Qizlar. Qani tez chiylachi? Qizlar, darsinglarni yodladinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Shahlo opam. Hozir tekshiramiz. Hozir ko'ramiz. Sendan boshlaymiz. Aha. Qani ota? Father. Davom et. Ona, mother. Brother, uka. Sister, opa. Nechi? Grandmother. Grandmother. Z. Grandmother. Grandmother, Z. Yaxshi, qo'shni. Qo'shni, neighbor. Marakalla. Zebo, sen chi yodladingmi? Voy.
Unda hozir birgalikda takrorlaymiz. Xo'p. Boshladikmi? Ota, father. Ota, father. Father. Ona, mother. Ona, mother. Aka, uka, brother. Aka, uka, brother. Aka, uka, brother. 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 Amaki, uncle. Amaki, uncle. Bugun yana yangi so'zlar o'rganamiz. Hayvonlar nomini. Qani, bitta-bitta yozamiz. Yaxshilab e'tibor beringlar. 1, 2, 1, 2, 1, 2 tog'am keldilar. Assalomu alaykum. Ha, qalaysan? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uyda kim bor? Otcham uydalami? Yo'q. Safarga ketganlar. Nima qilib oborib yuribsan? Tandir kiygan ekan. Onamni bilasiz-ku. Yo'q. Nargizga oborib, ber, Nargizga oborib, ber. Yaxshi. Tog'inga salom bermaysanmi? To'xta quyoncha. Ushladim-a. Tog'a chiroyli ustoz keldi. Chiroyli ustoz keldilarmi? Qani tushamiz, hop. Qani beringchi. Ustoz kelgan bo'lsalar, ko'rishib chiqamiz. Hech qachon odam bo'lmaysan. Uyga vazifa 10 ta hayvon nomini yodlash. Zebo, sen ham yodlagin, xo'pmi? U baribir yodlamaydi, unga o'rgatganingiz bilan foydasi yo'q. Zebo keyingi safargacha yodlab oladi, to'g'rimi Zebo? Xo'p, bo'ladi. Tog'ajon. Tog'am keldilar. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Darsingiz tugadimi? Darsimiz tugadi. Keyingi darsimiz dushanba kuni soat 4 da. Nima gaplar? Nimalarni yodlayapsizlar endi? Men yodlayapman, Zebo umuman yodlamayapti. Nimaga yodlamayapsan? Agar shunaqa yodlamay yursang, seni boshqa Turkiyaga olib bormayman. Tushundingmi? Xo'p, darsimni qilaman. Nargiza opa. Labbi. Darsimiz tugadi. Juda ham yaxshi. Nargiza opa, shu Zebo umuman hech narsani yodlamagan. Shu qizga hech ham dars qildira olmadim-da. Unga boshqacharoq yondashish kerakmikin, darsga qiziqtirishni boshqa yo'lini topishim kerak. Bir yo'lini topib, amallab dars qildirsangiz yaxshi bo'lardi. Ha, mayli, men bora qolay. Ha, aytgancha dushanba kuni 4 da kelaman. Mayli, yaxshi boray. Xo'p, xayr. O'tirsang bo'lardi. Men ketdim. Ustozni kuzatib qo'yay. Nodir, baribir u seni qarmog'inga ilinmaydi. Opa, shunaqa silinsin-da. Ana, qarmoq qilinmaydigan qizingiz. Kutirib qo'ymadimmi? Qarang, pochamga ham qarmoq tashamasin. U naq qiz emas. Ehtiyot bo'ling, opa. Bo'pti, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi etval. Nega unaqasan? Qanaqa? Mashinani oldiga o'tirsang, yeb qo'yarmidim seni? Siz tekin taksimisiz? Nima degani u? Indamay keting deganim. Xo'p. Bilasanmi? Uydagilar uylantiraman deyapti. Yaxshi-ku. Uylaning. Kimga demaysanmi? Kimga? Yuragimni o'g'irlagan qizga. Kim ekan yuragingizni o'g'irlab olgan qiz? Kim bo'lardi? Senda. Yuragimni bo'yningga tumor qilib osib olgansan-ku. Tushunmadim. Suv ichib yubormoqchimisiz? Xudo xohlasa, oyim bilan xolamni uylarga jo'nataman. Hazillashyapsizmi? Taqdir bilan ham hazillashib bo'larkanmi? Osh. Osh ko'tarma bosh. Juda pazanda bo'lib ketyapsan, ha? Aziza qani? Bilmadim, yasanib kiyinib olgan, qayergadir ketyapti menimcha. Bemahalda-ya?
Assalomu alaykum ayajon. Ey, va alaykum assalom. Qaynana, yaxshi ko'radigan kelin bo'lar ekansan. Shunda oshga kelding. Qon bosimingiz yaxshimi ayajon? Sizni bezovta qilmayaptimi? Yo'q. Yaxshi. Voy, biroq qornim och. Dorilaringizni ichdingizmi? Esingizdan chiqmadimi? Ha, ichdim. Men limon olib kelgandim. Ko'k choy bilan aralashtirib beraymi? Bu uyda qoshiq bormi, o'zi yo'qmi? Voy. Ha, aya, mana. Rahmat. Bismillah rahmon rahim. Ayajon, assalomu alaykum. Va alaykum. Men ketyapman. Shu mahalda ya? Kontrakt pulini hali yarimini to'lamaganman-u. O'shanga onam olib keptilar. Shuni olib kelmoqchi edim. Faqat bugun qaytmayman. Qolaman o'sha yerda, xo'p? Qorong'i-yu, bolam. Ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Osh yeb ketsang bo'lardan menikiga. Menga olib qo'y, ertaga yeyman. Ha, bo'pti. Xo'p. Yaxshi bor. Osh shirin bo'pti, bolam. Osh bo'lsin. Ha, hammasi zo'r. Mana buni ich bo'lak, hammamingiz. Voy opa, o'zim narxiga qilib beraman sizga. Mana, mana buni ham ko'ring opa. Yaxshi bo'yam. Bu ay hozir yaltiro moda bo'pdi-ya. Voy, menga hamchi nikohga shundan olib kelib berasiz. Xo'p. Bir yal yal yonib do'stlarimni kuldirib, dushmanlarimni bir kuydirib ketdingiz. Voy, mana bayam. Xudo xohlasa olib kelib beraman opa. Rangi zo'r ekan. Ko'k rangi ham juda ham chiroyli. Ko'r kichkina ekan-da. O'zim razmerim olib kelib berasizmi shuni? Ha, olib kelib beraman razmeringizdan. Olib kelib beraman. Undacha kelinga bundan olmayman. Ikkalamiz bir xil bo'lib qolamiz. Keliningizgami? Xo'p. Mana shu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlar. Qara, yarashibdimi? Assalom, yaxshi. Ha, juda ham zo'r. Kelinga sartaga tashab qo'yapman. Ha, oyi, bu keliningizga juda ham katta-ku, oyi. Sizni keliningizni bo'ylari past, ozg'ingina. Menga qara. Men anu tagli-tugli diplomatiyada o'qilgan qizga mo'ljallayapman. Oyi, kecha gaplashdik-ku, yana aynayapsizmi? Bolam. Oyi, siz bir marta umidani ko'ring. Bir marta men tanlagan qizni ko'rgin. Bir marta men tanlagan qizni ko'rgin. Xo'p. Tavba qildim. Yaxshi o'tiringlar. Tavba qildim. Odam asabini buzadi. Men tanlagan qiz yoqmaydi. O'zim tanlagan haliga. Ey odam. Ha, tushundim. Mayli. Ey, xudoim, ish qilib insob bersin. Lekin narsalar izyor. Yoqdimi opa? Olib qolaman-da bularni. Kichikroq-kichikroq razmerlardan. Keyin pulini sal kelishtirib berasiz. Bo'ldi. Nima desiz? Voy, o'zim o'rgilay. O'zim aylanib ketay. Sizga yoqqan bo'lsa juda ham xursandman. Odam do'stchilik shunaqa payti yaramasa qachon yaraydi? Hammasidan oling opa. Ой. Ой, shu uyga kelsam bir maza qilaman. Ой. Charchab ketdim. Ой. Xo'sh, bugun bayram ekanda. Ayajon, yuviladigan kirlaringiz bo'lsa bering, kir yuvmoqchi edim. Rahmat. Kecha dunyo hamma kiyimlarini yuvib berdi. Ha, mayli unda yaxshi. Choy olib kelib beraymi? Yo'q, biroz kitobimni o'qiyman-u yotaman. Yotishdan oldin choy ichmayman, bilasan-u. Mayli, unda yaxshi dam oling. Xo'p, bolam. Osh, ko'ringlar-chi. Demak, dunyo. Xo'p. Yuviladigan kirlaring bo'lsa ber, kir yuvmoqchi edim. Ol. Oyin telefon qilyaptilar. Ber. Alo? Umida? Assalomu alaykum, oyi, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, qizim.
Tuzumsan? Dadam yaxshimilar, ukalarim. Rahmat, rahmat. Anora qalay? Ha, yuribdi. O'g'lingiz-chi, o'g'lingiz? Ha, hammamiz yaxshimiz, Xudoga shukr. Qizim, hozir Mastura kinoyin chiqqan edi. Seni so'rab. Voy. Yana qarzlarini so'rab chiqdilarmi? Hali pul olmagandim, oyi. Pulini so'rab chiqqani yo'q. Senga sovchi topibdi. Shu shanba kuni kelsang, sovchilar kelmoqchida. Oyi, qo'ying shu sovchilaringizni. O'qishni bitiray, ishga kiray. Hali to'y qiladigan ahvolda emasmiz-ku. Qarzlarimizni bilasiz qanchaligini. Endi qizim, yoshing o'tib ketyapti. Qiz bolani joyi chiqqanda erga berib yuborish kerak. Buni ustiga to'yga Xudo yetkazadi. Qarindosh urug'lar ham qarab turishmaydi. Bu yog'ida jigarlarim. Oyi, hozirgi kunda qarindosh urug'laringizni beradigan 100 ming so'miga to'y qilib bo'lmasligini bilasiz. Biror nima deb tushuntirib yuboring. Bu hafta bora olmayman. Darslarim ko'p. Sen Qaysarga gap uqtirib bo'larmidi? Dadamga salom ayting. Bo'pti, mayli. O'zingni ehtiyot qil, issiqroq kiyinib yur, xo'pmi? Xo'p, oyi, xo'p. Uf. Ey, otardim-u. Ot? O'zingni sog'ingda. Paxta tozalash zavodiga birinchi kuni 35 tonna paxta kelgan, ikkinchi kuni 15 tonna kam. Qiziz bilan gaplashdim dadasi. Ko'nmadimi? Shu Qaysar qiziz ko'narmidi? Endi Masturaga nima deyman? Nima derding? Dadasi uzatmayman dedi. O'qishni bitirsin dedi. Deysan-da. Choy ichasizmi? Mayli. Ko'k choydan da kelgin. Davom etaymadi. Bu yerda yana yozilgan ekan. Paxta tozalash zavodiga birinchi kun. Nonni katta-katta chilagin, bolam qorning to'ymaydi. Xo'p. Semirishdan qo'rqmagin. Ertalab nonni ko'p yeyish kerak o'zi. Bo'la qol, darsga kech qolamiz. Voy, ovqatini yegani yo'q-ku. Unda yig'volay hozir. Yo'q. O'zim yig'ishtiraman. Ayo, sizga xo'p ketadim. Bo'lmanglar. Bor tezroq kechib qolasan. Ilohomin tinchlik xotirjamlikni bersin. Amin. Allohu akbar. Assalomon borib kelinglar. Mayli, ayo, yaxshi o'tiring. Xo'p. Ehtiyot bo'linglar. Ovqati ham qolib ketdi-ya. Bo'pti, ayo. Bo'pti. Ehtiyot bo'ling. Eshiklar yopiladi. Keyingi bek. Umi, ana bu bola menimcha seni yoqtirib qolgan. Necha kundan beri seni ketingdan poylab yuribdi. Kecha chiqsa, bugun chiqsa tasodifdir. Ikki kun ko'rsang kuzatayotgan bo'lmaydi-yu. Senga qarab turibdi. Voy, o'zi ketayotgandir, e'tibor berma. Meni etdi deysan, tasodif emas bu. Yurtishamiz. Hurmatli yo'lovchilar, vagondan chiqayotganingizda buyumlaringizni unutmang. Shubhali buyumlarni ko'rganingizda metropoliten xodimlariga xabar bering. Ogoh bo'ling. Ana bola orqamizdan kelyapti. Senga aytdim-ku. Yo'q-ku. Qani? Yursin-chi. Assalomu alaykum, domla. Kirsam maylimi? Va alaykum assalom. Kiring tezroq. Turkistonda milliy uyg'onish va jadidchilik harakatining vujudga keldi. Bugun bayram qilar ekanmiz, de kontrakt pulini to'laysanmi? Opam pochchamni kasalxonaga yotqizishga olib ketdi. Pul olib kelishmabdi. Oyim kontraktimga mana bu zirakni berib yuborishibdi. Sochim kerak. Omisanmi?
نمایین شنقی واش لنزر اگینه تقلم یوک سرپم گب کوش کنم ده با مذکور مسئله بلن گرمانیا، فرانسیا، یاپونیا، ترکیه سنگره الو خیر دسل بس خالگی باغده اترم مز حاضر کب کلدم که واسم موزه؟ کبام من خب ازی که وات نمگه کنچ پارگه کرمدی لامبارد که بارودم یا پاککن اوشنگه تلامه قوی ماه چیدم او اوزموز جاخر آیسی هم تلا بلن شغلا نبکن راستم ما؟ تلفون که بیر چقر پول گیره زرل تاپ ماسی بومیده مینگه قره ازی لامبارد که تاپ شرب فلان پول پایز تولگن ایندن کوره شو تلانه ساتب اوزنو تولب قوی قاسیم بومیدم ای ساتردم آیم سرپم گالب قوی گله دی ساتا میمن نمقصم اکیم الو جاخر تپه دمسن ها شو یردمه چکن سنگیش بار خب حاضر چشمه ببته شو یبته خب ها تنشلیم نما بولد جواق آین تله بلن شغلان اردله که ها تله سی بار اکین کور بر کورسن بولنه ما منه کور قنچه گه ساتسن نیچ گرم سات مخشمست من گروگی بیر مخشمان سین نما قلسن تلانه سات بالب پولیم بوسه بیرب تور قرس یوزین تقسم ما من اشلمی منو آیم ده تراده همه پول بروگه ارزان ساتمسن دیمن ده اونه قده آینگه بارب کورست بکور اکی آگه گروگی آلب قاسله ده بونه پولنه بیرسله منگه که این پولنه قبیره من سورب کور از تیلفون سورب کوره ایچه یخشه بولار ده خلقه بیرسی کانترک پولمو تولشم کری من ازی وای رحمت آیم زورگ کندردم که آیده ایچی دخل بیرسم پلده بوده بوده قیترمان ایکی آیده قیترمان البته جواخ نمقلسن قولسن ما نمقلمم قولمنده ابو کینو گوچه از ما دیگندم ده آب چه سامه بزنه؟ البته قرق مین ایلی مین کچه گی اشلتکندن کوره اویزگی بر کلو گوشت بارسیز بولرده وای وای اقلیسه نیده دیسک چخصه کورارسز اوشه کنون اویزده ایرانم بای قلا دیگم بولرده بو گی اپرمن بابت جواخ ارتی گپ لشمز خوب رحمت اینگه کت کن جواخ سلامه توی دگلرگی زمره پاپا ها ایتکن اپام شولر محرم اپا یخشی خلاص نما دیسک بولادی قلچیلیکка келдик اوغللاری توشکندی اوقیشда магистратураны бу йил битирар экан келинни Toshkentга чиришар экан алохида яшашади гапиринг Umidaxon ko'rinmaydilar keldimi yo'q hali kelmagan edi Kecha dadasi bilan gaplashgandim. Hali qiz uzatadigan ahvolda emasmiz. Yozga chiqib, bir uylarni, hovlilarni ta'mirdan chiqarib olmoqchimiz. Agar uzatsak ham, kuzga borib uzatamiz dedilar. Biz ham qizimiz bu yil o'qishni bitiradi. Voy opajon, xavotir olmang. Hamma narsasini o'zim qilib beraman. Mebelini ham, sarpasini ham o'zimiz qilib beramiz. Masturaxon sizni oilangiz to'g'risida juda chiroyli ta'riflab berdilar. Qizingizni ko'rmasam ham ko'nglimdagidek, orzuyimdagidek qiz ekanligini his etdim, opa. Nima deydi? Qiz bolani joyi chiqsa ertaroq uzatgan yaxshi deb o'ylayman. Mana, men ham ikkita qizimni 19 yoshda turmushga berib yuborganman. Kuyovlarim tilla, xudoga shukr. To'g'ri, biz ham
birinchi qizimda sal ozgina xo'jayinimni ishlari orqaga ketib qolgan edi. Bizda ham sharoitimiz yo'qroq edi. Baraka topkur qudalarim hammasini o'zlari qilib berishdi. Buni men qildim, bunisini qilib berdim degan gap-so'zlar o'rtamizda bo'lmadi ham. Xudoga shukr, erimni ishlari ham o'z yo'liga tushib ketdi. Kuyovim imorat quryapti. Qo'limizdan kelgancha biz u bunisiga yordam berib turibmiz. Endi nima deydi? Bizni topgan tutganimiz shu bolalarimiznikida, opajon. Bolalarimiz baxtli bo'lsa bo'ldi-da. Keling, iloji bo'lsa xo'jingiz bilan bir gaplashib ko'ring. O'g'limni ko'rgilari kelsa olib kelaman. Gaplashsin, ko'rishsin. Ma'qul kelsa siz bilan quda bo'lish nasib qilgan bo'lsa ajab emas, opa. Endi gaplashdim. Ko'mayaptilar-da. Ko'mayotgan bo'lsalar o'zim gaplashaman? Yo, vaqtini topib o'zim bir gaplashib ko'raman. Assalomu alaykum. Voy. Bu Yozmirat opamning kichkina qizlari, Anoraxon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xush kelibsizlar. Somsa ham pishib qoldimi? Qara, opke. Hozir. Voy, biram soq. Umi, yur do'konga chiqib kelaylik. Meni ishim rosa ko'p, aziz. Dunyo. Dunyo. Yur do'konga chiqib kelaylik. Yo'q, chiqmayman. Yur. Chiqmaysan-a? Qara, ishing tushadi-ya. To'xta. Nima? Menga daftar olib ber. Olib kelmayman. Xolasang birga chiqib kelamiz. Qo'shib olvorgan? Yo'q. Tur, birga chiqib kelamiz. Bo'pti, ketdik. Alo. Qayerdasan? Assalomu alaykum, oyi, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Dadamlar yaxshimilar? Ukalarim? Ha, rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Qayerdasan? Uydaman, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Bugun Mastur akaning aytgan sovchilarini olib kelibdi. Shanba kuni kelamiz degan edi-ku. Shanbagacha kutmay, bugun kelishibdi. Hech narsaga tayyorgarlik qilmagan edim, rosa uyaldim. Hey, alohida yashashadi deyapti. Yigit irrigatsiya oliygohini magistraturasida o'qir ekan. Qizim, u bilan uchrashib ko'r. Oilasi juda o'qimishli ekan. Oyi, oldin o'qishni bitiray. Ishga kiray, pul topay. To'y haqida keyin o'ylaymiz. Qizim, bunaqa yaxshi joy bo'ladimi yana? Nimaga bo'lmaydi, oyi? Undan ham yaxshi joy bo'ladi. Axir men peshanasi yarqiragan qizman-ku. Jon qizim, bir marta ko'rishib ko'r, balki yoqib qolar. A? Oyi, o'qishni bitirmagunimcha kuyov haqida o'ylamang. Qiz, nima? Qo'yningda birortasi bormi? Oyi, qo'ysiz-chi shunaqa gaplarni. Qaysarsan-da, senga bir gap uqtirib bo'lmaydi. Bo'pti, bilganingni qil. Xo'p, oyi, yaxshi o'tiringlar, hammaga salom ayting. Xo'p, mayli. Bo'pti. Otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Yuragim sen deb so'zlar, va doim sen deb o'zlar. Menga ne kerak ko'zlar, ko'zlaringni Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Yuragim sen deb so'zlar, va doim sen deb bo'zlar. Ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong
o'tmagay, kun o'tmagay, ko'zlaringni ko'rmasam.